haligi uylanmagan bolalarimizdan keladigan savollardan bittasi endi xavotir bo'lishadida albatta shu man deydi qanaqadir jinsiy qo'zg'alish bo'lgan paytda masalan ayolim bilan h bo'lg'usi kelinim bilan gaplashsam telefonda yoki suhbat qilganimda yoki o'tbetiga betiga tegib ketganimda eraksa bo'lamanda keyin manda suyuqlik keladi shundan qo'rqyapman doktor bu kasallikmi yo'qmi deb savol berilgan assariyat bu holatda bor hammaga o'sha javob bermoqchiman birinchi bo'lib o'sha liter olatni e, ichida boshida uretrani boshida litero bezlari bo'ladi liter bezlari nima qiladi olat turgan paytda siqiladida o'sha yerdan shilim chiqadi çık bu yoqqa u shilimchiqni maqsadi boshini olatni boshini qo'llab berish moylab berish boshqacha smaska deb aytiladi o'sha smazka qilib berish chunki qinga kirishni qilayotgan paytda shu qinni ichidan ham suyuqlik kelishga ikkalov bo'lib olat boshini jarohat olmaslikdan saqlab berish qinga yengillik bilan olatni kirishini o'sha moylab berish hisobiga yengillashtirib beradi shuning uchun qo'zg'algan paytda o'sha qon kaverna tanichalariga borib tegadida u yerda bosim bilan literiy bezi eziladi ezilganda ichida turgan o'sha shaffof suyuqlik tashqariga chiqadi bu normal holat shunaqa bo'lishi shart ba'zi bir kasalliklarda передni uritrit deymiz o'sha oldi o'sha qismi uretrani shamollash bo'lgan paytida litrit kasalligi ham bo'ladi ba'zi erkaklar ertalab har kuni siqib o'sha qanaqadir yiring chiqqanini aytib berishadi shu litrit kasalligi bor agar shu litrit kasalligiga bo'linsa uzoq payt uretrit bo'lgandan keyin oldi o'sha qismi kasal bo'lganda sht bezi yiringlab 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 keyin qurib qoladi mana yani bularda muammo bo'ladi hech qachon smarka chiqmaydi aloqa qilaman desa o'sha e, olat boshi jarohat oladi tez kirmasdan shilinib ketib qoladi ayol kishiga ham og'ir bo'ladi bular hammasi intim gellardan keyin butun umr foydalanib yurishadi aloqa qilish uchun shuning uchun xavotir olish kerak emas bu normal tabiiy holat hisoblanadi keyin mana o'sha e, ko'pincha uyg'ongandan keyin manga aytishadiki doktor aloqa bo'lmadi shuning uchun keyin men chiqarib yordim, ziyon deb eshitdimde masturbatsiya qilishga majbur bo'ldim degan har xil savollar bor yoki shunaqa jinsiy qo'zg'alish bo'lgandan keyin aloqa bo'lmasa ziyon bo'lar ekan, bez yopilib qolarekan ichi tiqilib qolar ekan degan savollar bor shularga ham buni ichida сразу aytib ketmoqchiman hech qanaqa bu ziyon joyi yo'q erkak kishida qarang mana uyg'onganizda ertalab spontan ereksiya deymiz bo'ladiyu de to'g'rimi o'sha spontan rereksiya bo'lganda oh, ham qarang смазка chiqadi u holat bo'ladi faqat siz haligi adekvat ereksiya bo'lgan holatda Deme emas nimaga spontan ereksiya bo'lganda masturbatsiya qilib chiqarib yuborish kerak emas bo'lmasa erkak kishida o'sha uylanmagan bolalarda ko'z shunaqa nozik bo'ladiki vizual stimulyatsiya deymiz shu ayollarni ko'rib boshqa qilganda xayoli ketib qolib o'sha jinsiy uyg'onish bo'ladi bu jinsiy uyg'onish bo'lganda masalan o'sha uzoq telefonda gaplashganda yo qo'l ushlashib ko'rishib o'tirganda yoki o'sha o'pishganda end alam o'zi biladi yani a nimaga bunaqa ish qilayotganini shunaqa holat bo'ladi i e, shuning uchun chiqarib yubordim deydi darrov yoki e, telefonda gaplashib chiqarardim deydi e, hech qachon kerak emas narsa organizm shunaqa tuzilganki xudo shunaqa qilib tuzgan bizani hech qanaqa nimamiz yo'q bu yerda nuqsonimiz yo'q benuqson o'zi avtomatikasi bor kerak paytda ixtirom bo'lib chiqib ketadi hech unga yordam berish keragi yo'q ba'zilar o'ziga bahona qilib olishi mumkin o'sha masturbatsiya qilish uchun yo boshqalar qilish uchun mana shunaqa bo'luvdi shunday qildim deb o'ziga o'zi bahona topib olgan bu narsadan hech qanaqa foyda bo'lmaydi qilish kerak emas bu narsalarni davomiy ham ettirish kerak emas soguliq chiqdi bu normal holat muammo esi yo'q ah, rini hmm? ah. endi masalan qo'zg'algan paytda ba'zida qornimni tagida yoki olatda tuxumda og'riq bo'ladi deb aytiladi mana bu holatlarda albatta tekshirishdan o'tish kerak og'riq bekorga bo'lmaydi og'riq bu himoya chorasi hisoblanadi balki varikatsiyi bordir o'sha e, nimani ichida moyani ichidagi organlarni qanaqadir muammolari bo'lishi mumkin shuning uchun olat turgan paytda olat deformatsiyasi deymiz yoki o'sha peroi kasalliklari deb aytamiz har xil muammolar bo'lishi mumkin shunin ichida og'riq berishi mumkin yoki protata bezini ichida ba'zida kistalar bo'ladi katta katta kistalar bo'lishi mumkin yana tosh bo'lishi mumkin boshqa qilishi mumkin demak o'zi ori bo'ldi degani doktorga bor tekshishdan o'tgin degani oru birinchi himoya chorasi sizga xabar kelyapti signal kelyapti demak borib ko'rsatish kerak orini oldini olish kerak o'ziia o'sha dori so, ichishlar unaqa maslahat berilmaydi ayniqsa oru qoldiruvchi dorilar man oru qoldiruvchi dorilarga qarshiman sabab chunki oruni qoldirsangiz kasallikni siz o'sha so, datchikki o'chirib qo'ygandeysiz kasallikni belgisini yo'qotyapsiz keyin u kasallik o'zini katta asoratlari bilan sizga namoyon bo'lishi mumkin shunaqa kasallik yuqori yoki yomon yomon asoratlar bilan namoyon bo'lishini xohlamasangiz og'riq bo'ladigan bo'lsa demak ko'rsatish kerak ayniqsa qorinni pastki qismida o'sha o'ruq bo'ladigan bo'lsa yoki e o'sha moyaklarda oriq bo'ladigan bo'lsa yoki holatni o'zida ogriq bo'ladigan bo'lsa hech qachon normal holatda bu narsa bo'lishi kuzatilishi kerak emas kelib ko'rsating bu narsani tekshirib sababini aniqlab kerakli o'sha dori darmonlari etiladi